Chiq, yaxshilab o'tir. Na, ol. Короче, mana bolalar, videoni boshladik. Bu video kerak emas, boshqatdan. Bo'pti, boshqatdan emas. Hammaga salom bolalar, sizlar bilan bu выживание qilamiz. Bu sizlar bilan hozir Baki Yuri pasaytiring. Qaysi biri edi? Hozir bolalar 5 minut problema bo'lib qoldi. Mana shu yerda. Так, mana. Короче, bu yerda biz survival qilib kuchayamiz, qishloq topamiz. Yebili. Qishloqmi? Ay, daraxt lekin. Mani yonimga kelmaydi, shaxta bor. Hammaga salom, короче, mana. Qani, bu yoqqa kelsangchi, Ikrom. Bu yoqqa so'rash hamma bilan. Ol, sindir ketolmay. Jim tur. So'rash hamma bilan. Yo, what's up, bolalar? Nega san basharang qaragin, menga qara. Mana bu yerdan qara. Qara menga. Basharang qara. Negersan, neger. Ketding neger. Man avatarskiman. Albatta. Короче, yur mana yerdan u bor, shaxta. Ovqat ol, ovqat ol, mana ovqat. Qani? Mana yonimda. Rohat uni Tur bu yerdan o'zim olaman. Man 3 ta urdim. Yer tushmadi hech bola. Ol, ovqatlarni ol, man hozir anavi qilaman. Uxlaganim Bolalar like va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umiddaman. Qani bo'lmasam ketdi. Ikrom temir topdim. Otiz olavering, menga kerak emas. Men kuchaysam bo'ldi. Moblar bilan urushishdi. Judayam O'zimga bersa yasa olardim. Sen uzoqda bo'lsang, sen chaqirib o'tirmayman. Nima bo'ldi? Ha, bo'ldi. Taxtdan unda tushmaydi. Tak bolalar, biz anavi qo'ymoqchimiz video boy va kambag'al degan video. Vaqt like chiqaramiz endi. Qachonki hozirgi bu videomiz 20 ta like chiqsa bo'ldi. Boy va kambag'al chiqadi. Boy va kambag'alda ham o'zini qismlari bo'ladi. Birinchi qism, ikkinchi qism. YouTuberlar video oladi-yu, biz ham yosh YouTuberlarmiz-da bolalar. Birinchi nomerli YouTuberlarmiz. Cho'to qotot kimdir telefon qilyapti deyman. Ko'p ekan Ikrom. Senga nima yasay? Kirkam toporim. Kirka so'ra, kirka. Kirka, ha. 6 tam bor ekan. 4 5 6 ta ekan. Ketdi. Ya, to'pim bor. Bu yoqqa. Tosh qazigin. Toshim bor, hamma. Tosh qazida 2 ta anavi qil. Ha, shunaqa pechka. 2 ta qilgin. Men bilan o'zingga. Короче, bu yerda biz qishloq quramiz, qishloq topamiz, qishloqni kuchaytiramiz bolalar. Va qishloqni yopib, qishloqdagi anavilarni himoya qilamiz. Eski videomizda nima bo'lib qoldi bolalar, problema bo'lib. Ukam bilan yana video otgandik, to'satdan uyimizga creeper kirib, uyimiz hamma narsamiz portlab, olov lava bor edi uyimiz yonida, ko'rgan bo'lsanglar, portlab lava bo'lib, lava hamma narsalarimiz, oltinlarimiz, hamma buyumlarimiz tushib ketuvdi. Shuning sababiga biz boshqatdan mir ochib, hammasi mana bu krizandi bo'ldi mana bu. Ham o'lib ham berdi, uyimni ko'tiga ham tiqdi. Keyin yana menga aytadi, yo nima mani yana yoningizga olib borib bering, spam poyezd qo'ymabmiz, unday bunday deb. Gap manda hozir, o'zicha aybni mandan to'nkavermoqchi. Bu yoqqa ham yonimda shaxta bor. Tez kelgin yonimga. Ko'ryapsan? Ko'miring bormi? Ko'mir yo'q, taxta bor. Tez-tez kel yonimga. Ko'ryapsan mani? Verstagin olganmisan? Ha, bo'ldi, menda ham verstak bor. Kelaver, tez-tez kel. Tez-tez kel, qayerdasan? Aytdi. Ana nima ko'mir kerak bizga. Men ko'mir topdim. Qani? Yuring mamlakarda. Bitta dona bo'lsa ham bitta факел kerak. Qayerda, Qayerda? Блядь? Tekis joy qani? Tekis, tekis. Mana bu yerda tekis joy bor. Mana Mana bunaqa. yerga nima eritishga qo'yding? Bitta ovqatini olyapman. Uchta olyapman. Bittasini qo'ying. Bitta qo'y bo'lmaydi. Yur, to'xta. Sen o'sha sen boyagi joyimizga konga borib tur. Верстак bilan qo'yib qo'yganman. Ko'mir topdingmi? Yo'q, ko'mir topish kerak demak. Ha, top ko'mir. Ko'mir ham tugur, itam topilmayapti. Men ovqat olib kelaman. Nima yerda ko'mir yo'qmikan? Tekis joy. Ha, yo'q. Yo'q, ko'rinmayapti. O, ko'mir topdim. Qani? Mana. Qazda shitga pechka qo'ydi. Hozir yoningga boraman. Men aytdim shaxta bo'lib. Uncha shaxta ko'pmi bu yerda? Shaxta zo'rida, demak. Shaxtada, короче, olmos bo'lar yoki narigi eski yerimizda men oltin topuvdim. Ikrom orqasiga tiqdi. Hech bo'lmasa bitta кирка yo топор esa olardim. Men ham bu topdim ko'mir. Mana men topgan ko'mirni sen ham topibsan. Yomon, o'zim qazib yotgandim. Men yerda ham ko'p ekan ko'mir. Qarasa qotyapti, ular что-то. Ha, man sizni Kimdir qo'riqlay- telefon qilyaptimikin? Demak, man sizni qo'riqlayotganman-da. Mana yasash kerak. Cho'p yasab olay, keyin факел yasayman man. Ketdi, yur orqamdan. Men aytgan метка qo'yib qo'ysam bo'lmaydi, bu yerda. Mana yoqqa solaman. Turingda, Ko'mir, ikkitasi ko'mir solamanda, bu yoqqa temir solib qo'yaman. Uchtasini men olaman, uchtasini sen olasan. Bu yoqqa yonimga kel. Yana temir topdim, Ikrom. Yonimda to'rtta. Naq to'rtta olindi. U hozir aytaman nechta. Sakkiztacha bor. Da sakkizta. An to'qqizta. Ana oltitadan tashqari to'qqizta. Biz boyimiz, u temirdan полный kiyamiz. O'zim nima qilib solib qo'yaman. Sen ko'mir solgan unga pechkaga? Qani pechka? Aytdi. Menda o'zimda ikkita pechka bor edi. Qo'y, ularni bittasini qo'y bo'ldi. Uchtasini oldim men ko'mir, ana uni. Men aytgan uni qo'y. Men buni yonayotganni ichiga ko'mir. Bitta ko'mir hozir tugaydi u yana. Qo'y. Ha, bo'ldi, yetar. Ko'payib bo'laver. Bo'ldi, ketdik, yur. Bitta кирка olamiz. Stop. Yana temir topdim. Nima bu mir? Bo'ldi. To'xta, to'xta, mana Minecraft bitta izolyatsiya cho'p ko'ray. qilishyapti. Minecraft yana Bitta bitta ekan. To'xta, to'xta, факел qo'yaman. To'xta, menda ham, to'xta, menda ham bor. Sekin qarashga. Men yana topdim. Nima qazi endi? Ochib turing. Keyin o'zi ham bor anunga. Narigi boyagi joyimizga. Yana topdim, Ikrom qara. Qaragin. Voy! Bu degani O, rosa ko'p ekan. Sakkizta bor. Mana shu to'ldi hozir. Aniq sakkizta ko'rinib turibdi. Xo'sh, pastga Sakkizta ekan. Bu yoqqa yonimga kel. Ma, men temirlarni beraman, olib borda unga solib kel pechkaga. Olma, pastga tushib ketdi, ol. Ol. Ol, bor solib ketaman unga. To'xta. Shaxta tugabdi. Bo'pti, tugamabdiki. Qoch! Tugagan u. Tugamagan. Tugabdi. Факел ni sindirib chiq, ber menga temirni. Temirni ber menga. Tasha, hamma temir. Men borib solib turaman sen. Tasha. Tashamayapsan. To'xtanglar. Bitta. Ketdik, yur tepaga. Yur. Keyin o'zing borasan-da, ana hamma факел ni yig'ishtirib chiqqin. Kech tushib tushi. Maytlarni yopish kerak. Men yopaman. Siz yopasizmi? Sen ana uni qo'y. Ko'mir tugabdi-ku. Ana, ya bo'ldi. Ana yasagin. Sandiq yasagin. Taxtam yo'q. Taxtang yo'qmi? Ya taxtam bor ekan, 22 ta ekan. Yasa, sandiq yasa. U ikkita yetar Bitta yasa. Qo'y. Mana yerga qo'y. Ha, burchakka. Ay, qoch bo'l. Ani fakellarni yig'ib chiq. To'xta, bu yoqqa mana yerda ikkita tursin, ha. Yerda tasha qo'y. Qo'y. Xezalak qo'y. O, nargilarni yig'ib chiq, men buni ham olaman. Borsa nargilarni yig'. Qornim och qolib ketdi. Ovqating bormi? Ovqatim bitta. Menda ham bitta qoldi. Men bitta ham yopish kerak. Men ana tosh qaziymanda yopaman. Bugun ovqat olib kelish kerak. Tosh qazish kerak. Juma san yoniga ketyapman. Yerdan yo'l bor ekan, qara. Sekin qazib. Temir chiqib o'zim. 80 ta temir chiqdi. Vo dedim. Osmonga uchamiz-ku. Yetarmikan? Qo'lim 19 ta temir bor ekan. 29 ta ekan. Так, sanga nima? Кирка, топор a? Menga ikki aslaha ham. Asli, вообще zo'rmisan? Nima olding temirni? Olmading? Yetolmi? Temir. Qani? To'xta. Temir emas ekan. Temir. Ko'miring yo'qmi? Ko'mirim bor. Qani? Sandiqqa sol. To'xta, sandiqqa qo'yaman. Qayerga qo'ysam bo'ladi? Mana bu yoqqa qo'ydim sandiqqa. Sol ichiga. Mana bu qayerdan keldi? Menga nima bu kelyapti? Menga shu tushib qoldi. Ovqatim olay. Ovqatim bor ekan. To'xtab tur. Ana fakel yasash kerak. Ketdik. Menda fakel juda ham ko'p. Fakel qancha? Voy. Men sandiqqa solgin to'rttasini. Men bitta yasayman fakel. Qani? To'rttasini sol. Bo'ldi. Sakkizta bo'ldi, to'xta. Kelaylik. Qanaqa ov qilasan? Senga taxt cho'ping bor? Cho'pim bor. Tashlaman sandiqqa. Senga anu yasab beraman. Mana кирка. Так, топор qani? Топор, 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 топор. Топор yo'q. Cho'pni ber. Mana senga кирка ni solib qo'ydim. Bu pastda yasab oldingizmi? O'zimga ham yasab Qani кирка? Tashladim-ku. Hech qanaqa кирка yo'q. Xezalak. Qani mayda кирка? Minecraft kulyapti. Yo'q. Ha, bo'ldi, menga kerak emas. Mana топор ni so'raman. Mana. Топор oldim o'zi. Mana bunaqa narsa oldim. Mana buni ol. Senda bunday qil. Mana qo'lingda-ku. Топор edi. Ketdik, olib kelaylik. Qayerda o'qilasan? Qorning ochmi? Chiqamas-ku. Bo'ldi. Mana.